Ko'rsat. Bunaga chiqar, bunaga qo'y hozir. Qo'y shunga. Sug'ana uchun tanangni sotdingmi? Endi to'xta. Apa bunaga o'tirib o'tirmas. Menga qara. Menga qara, ey. Qo'lim bilan ko'rsat. Siz sal uzoqroq. Men ham tushayinda, qo'lim bilan ko'rsat. To'g'rilab ko'rsat. Yana buni. Bo'ldi. 150 uchun tanangni Yana qara. sotdingmi? Voy voy. Hozir videoni bir marta bosasiz, agar qiymildamay, yaxshimi? Bosavering. Men Amudaryo tuman Ichki ishlar bo'limi prokuratura inspektorlari litsenziyasi Humoyun bo'laman. Tak. 2023-yil 23 may kuni familiya fuqaro Yo'ldosh va Muqaddam Yo'ldoshboyeva. Yo'ldoshboyeva Muqaddam jami 140 ming so'm, bir dona 100 ming so'mlik va 4 dona 10 ming so'mlik evaziga Shahzod ismli fuqaro bilan jinsiy aloqada bo'lish uchun 140 ming so'm pul o'ziga aniq qilgani aniqlandi. Va ashyoviy dalil sifatida ikki xolis ishtirokida izyatsiya qilib olindi. Bu. Sharmanda. Otur.